Ekan. Soat kechasi mana 2 bo'ldi. Hop. Bu ikkovi bo'ldi. Tashsharxon kashasi ekan. Bittasi yosh bo'lsa yaxshi bo'lardi. Aka, hozir bu uyga ketadigani. Hop, mana bu ikkita Qo'rg'ontepa ekan. Qo'rg'ontepani kim oladi? Mana shu aka. Olaveraman men. Qo'rg'ontepani olasizmi? Unga ham telefon qilasiz hozir bo'lmasa. To'xtang. Yo, ashaga sharxonda. Hop, mana bu Xo'roz Shahrixon. Mana bitta. Mana hozir tuxumi ham bor, buni tuxumini beramiz. Hop, bu Shahrixon. Buni olaverasiz. Sharxon bittasi. Ko'tarib olavering, bo'ldi. O'y, dema shuni. Ha, bo'ldi, o'sha qolib kelib beraman, bo'ldi, olib kelib beraman unda. Так. Qo'rg'ontepani aytsangiz, Bu mana bu yoqqa qolib tursin. Mana buni olib oling, katta korobkani olib kelib ko'rib olaverasiz. Pastga oladi. Aka. Sanab oling, 11 ta. Qo'rg'ontepani aytsangiz. Nechaga o'tdi? Bugun 18-число ga o'tdik, bugun 18 mart 2026.